Elbet yani tallıp aldım vatandaş yağmur diyen şu vatıdı, tarasap soğuk diyen bala vatıdı. Endi bolluk yani anlına esli xiyalımda bugün tününküdek atlap çıkan bir gün olsa, yani şundak bir söz de olay bunu diyen vatandaşı. Bugün bu hava bunda geldi gerek yok. Allah'ına rahmeti. Ben sizlerge bu Liksen sözleşine valçıysa, bugün 2026 yıl 3. ayının 12. günü Perşembe vatandaş. Bu Liksen sözleşine valçılarının səminlərge salıdığan bir işki abza söz var. Şu səminlərge selip boğandın keyin andın şu noktada şu sürevişte şu asasta keyinki iki parça leksiyada oturğu çıkartan fikirlerge dikkat kılısılar vatandaşı. Bu liksiya qaysisi hem sözünün şu asas tarafıdır. Asas tarafıdır. Birinciga qarab turun ha. Deb atalgan yani can deyishini qo'yib etish deb atalgan. Bu ish ayni chaqda nimadan derak beradi? Bu Amerikaning qizil pachaq jungo to'g'risidagi ham xiyollarini o'zil kesel tashlab etishidan derak beradi. Normallashtirish, mo'tadillashtirish siyosatidan abadiy voz kechishidan derak beradi. Amerikaliklar bilib turadi. Lüksaklarga qoida so'zlab o'ltirishning hojati yo'q edi. Faqat mush bilan xamirga solganda ular ondan odamlar qilgan so'zlarni odamdek tushunalaydi. Shu chaqda janjishini bosib qo'yib, Jungo Kompartiyasini beqib cho'ng qilindi. Natijada Amerika Qo'shma Shtatlari nurg'un badal to'lashga majbur bo'ldi yoki nurg'un badal to'lashga olib keldi. Bu bir qolliq tajriba saboq bo'lib qoldi. Amerika xalqi tushundi. Amerika xalqi bildi. Jungo kim, komünist kim, jangdeshi kim, Jungoda siyosiy hokimiyat almashish, o'rin almashtirish hal qilgan masala nima? Qaysi partiya Jungoda nima masalani hal qildi? Hozir buni bilib bo'ldik, bu bir qolliq tajriba saboq bo'lib Amerikaliklarning oldiga keldi. Yoki gapning tagida biz Jungo degan bu davlatni tushunib bo'ldik. Endi ikkinchi abzasga bir qarab o'ting. Bugun jangdeshini qo'yib o'tayli deganda amaliyotda Tehron va Tehronning kaynidagi heliqi yovuz o'q markazi Jungo Kompartiyasiga eng oxirgi o'lim jazosi hukm qilganlikdir. Biz endi sen bilan diplomatik so'z iboralar o'yini o'ynamaymiz. Biz endi sen bilan qizil chiziq chizish o'yini ham o'ynamaymiz. Biz ayni chaqda jangdeshining cho'ng quruqliqqa hujum qilishini qo'llagandek bugun ham sening qora uvongni qo'chib tashlashini qo'llaymiz. Yana bir abzas ya vatandaş. Yana bir abzas anlayışında. Bu söz jangdeshini qo'yib o'tish. Bu söz 70 yildan keyin yana o'ttirg'i chiqdi. Bir davr oxirlashganlikning belgisi bo'lib qoldi. Endi Amerika suhbat orqali iqtisodiy manfaat orqali va yoki murassa orqali soxta yani shundaqla soxta tinchlik davrini saqlab qolish orqali masala hal qiladigan davr kelsa kelmasga ketdi. Uzul kesel oxirlashdi. Davlat ishlar kotibi Marko Rubioning so'zining kaynidagi so'z qayta qurollanish. Ruhiy dunyosi uyg'ongan Amerika qayta qurollanish. Buni sizlarga qayta yetkazdim.
Bu isimlerde bozulan vatandaş indi meselenin yüzü gileyli değil. Teyyarlık ile çıktım mı? Kanda çıktım ben. Ey. Sokağa vatandaşım. Mavzumunda vatandaşım. Prezident Donald Trump bilen Xi Jinping görüşüdüğün peyt yakınlap geldi. Aşkarlanışça Beijing Amerika tarafından edepke keltirildi. Yaki aşkarlanışça Beijing bu kıtım ziyaretler yanında Amerika tarafından yaki Prezident Donald Trump hükümeti tarafından edeplenidi. Edepke kay değildi. Mavzulu haber 3. ayının 10. günü Rimmenbau. Yani şundakla ben bir torbiyeti de ilan kılın. Otları şart uruş otları taşkırı dünya perez kılıp duruvatkandak. Amerika Koşmuş Ştatları Prezidenti Donald Trump'ın 3. ayının ahırında Beijing'i ziyaret kılış filanıdı özgürüş buluvatanda yok. Minister Wang Yi, Cumhurbaşkanı'nın Taşkı İşler Ministeri Wang Yi, İşki kurultay yığınında İran meselesi boyunca oruç tutuşunu müracaat ilan kıldı. Lekin Amerika'nın yoki İsrail'in ismini bir vasıta ağızga alalmadı. Okşaşlar. Eniqla yana mundaq ko'rsatdi. Ay ahırda Prezident Trump bilan Xi Jinping'nin görüşüge tayyorlanib qo'ydik. Ay ahırda Prezident Trump bilan Reis Xi Jinping'nin görüşüge tayyorlanib qo'ydik dedi Wang Yi. Lekin görüşüş Amerika Beijing'e berip Beijing'den hesap aldı yoki Beijing'ni adapga keltirdi. Tushundingiz mi? Tushundingizmi? Boshqa abdaslarni o'qimadim vatandosh. Endi men jumlaga diqqat qiling. Bir jumlaga diqqat qiling, deymi? Wang Yi shundoq dedi, tayyorlab qo'ydik, keldi, ko'rishdi, Reis Xi Jinping dedi. Lekin bu ko'rishish endi bu avtorning gapi. Lekin bu ko'rishish Amerika Beijing'e berib Beijing'den hesap aldı. Yoki Beijing'ni adapga keltirdi. Yoki Beijing'ni adapga keltirdi. Aslida ko'pchilik Prezident Donald Trump boshqa rahbarlarga o'xshash Beijing'ga bordi, Beijing'dan Shanxayga bordi deb o'ylagandi. Lekin Janubning Sahari gazetining maxsus xabariga asoslanganda Prezident Donald Trump'ning bu qatimqi safari faqat Beijing bilan cheklanadi. Amerika taraf buningga oldirash bo'lib qoldi. Balki bexatarlik besimi eg'ir deb sabab ko'rsatdi. Washingtonning nazarida bu ish bir reallikni aks ettirib berdi. Diqqatga, Washingtonning nazarida bu ish bir reallikni aks ettirib berdi. Bizning bu qatimqi Beijing safarimiz sayohat qilish yoki hissiyot almashtirish uchun emas. Diqqat etinglar. Bir reallikni aks ettirib berdi. Bizning bu qatimqi Beijing safarimiz sayohat qilish yoki hissiyot almashtirish uchun emas, balki amaliyotchan suhbat o'tkazish uchundir. Tushundirdimi vatandoshim? Balki amaliyotchan suhbat o'tkazish uchundir. Men Beijingga keldim, keliman boraman. Men sen bilan hissiyot almashtirish uchun emas.
bu qatimqi ziyorat. Fransiya Xalqaro radio stansiyasining Reuters agentligining xabaridan naql ilib ko'rsatib berishcha. Amerika savdo vakillar ishxonasining pozitsiyasi intayin aniq bo'ldi. Ular yuqori o'lchamlik savdo vakillar umiki tayyorlab tayyorlamaymiz. Kechiringlar. Amerika Qo'shma Shtatlari savdo vakillar ishxonasining pozitsiyasi intayin aniq bo'ldi. Ular dediki, yuqori o'lchamlik savdo vakillar umiki tayyorlamaymiz. Ve Beijing'e chiroyli to'xtam tuzishga bormaymiz. Diqqat vatandosh. Yoki Beijing'e chiroyli to'xtam tuzishga bormaymiz. Bu to'xtam savdo tijorat to'xtami tuzishga bormaymiz. Bizning nishonimiz intayin pokis. Beijing olaman deb va'da bergan, setib olaman deb va'da bergan dadurni va po'choqni, bo'yin aeroplanni setib olish kerak. Çünkü allaqachon bu to'g'ri va'da bergan. Biz qayta eg'izga chiqarmaymiz va qayta so'zlashmaymiz. Dadur po'choq masalasini so'zlashmaymiz bu qatim. Bo'yin aeroplani masalasini so'zlashmaymiz bu qatim. Çünkü va'da bergan ekan, va'dasini amalga oshirish kerak. Biz shuni kutib turamiz bu qatim. Kutib turamiz bu qatim. Hamda serak to'pi bilan ta'minlashni va uni vosita qilib tahdid solmaslikni kapolatga ega qilish kerak. Jungo'liqlar biz shuni kutib turamiz bu qatim, lekin suhbatga tushmaydi. Bu masala bugun suhbatga tushmaydi Beijingda. Beijing o'rinda o'ltirolmayotgan va xotirjam bo'lolmayotgan bir narsa shundan iboratki, u bo'lsa-mu Amerikaning xalqaro jamiyatdagi harakat iqtidoridir. Diqqat. Beijing o'rinda o'ltirolmayotgan ve xotirjam bo'lolmayotgan bir narsa shundan iboratki, u bo'lsa-mu Amerikaning xalqaro jamiyatga harakat iqtidoridir. Xamaneyning ajal bilan g'oyib bo'lishi, Maduroning qo'lga ilinishi qatorliq voqealar Beijingni bir necha eg'iz ifoda bilan ayblagandan boshqa amaliyotda nima qilishni iqtidori yo'q edi. Yuqori qishlari Beijing bir necha eg'iz so'z bilan ayblagandan boshqa, yani o to'g'rida so'zlaydigan Beijingning hech qanday iqtidori yo'q edi. Tashqi ishlar ministri Wang Yi muxbirlarni kutib olish yig'inida yana nima deydi? Mushtimi qattiq bo'lsa-da qoidalik bo'lmaydi. So'zlash bilan tabiiy qonuniyatlarga qaytib ketgili bo'lmaydi. Lekin Amerikaning nazarida shu, Amerika Beijing yer shariga tahdid solayotgan zo'ravonlarning ishining to'ngligini, kechiringlar, zo'ravonlarning ishik to'ngligini yasab berayotgan davlatdir xolos. Beijing. Ondan başka Cumhur Kompartiyasi Xalq vakillar qurultayida berilgan dokladida qonun vositalar bilan Tayvanni Tayvan mustaqilchiligiga zarba beramiz deb ta'kidladi. Bundaq gap bo'lsa deganda qonun ishga keltirdigan va shu orqali demokratik jamiyatga popuza ishlatish faqat Washingtonga Cumhur'un maiyetini ko'rsatib qo'yishlar bo'ladi xolos. Xulosa qilganda prezidentning bu qatimqi Beijing safari, Prezident Trump Beijingga o'yin tomosha qilg'ili bormaydi. Eng oxirgi fikrimiz juma. Bu qatim xulosa qilganda Prezident Donald Trumpning bu qatimqi Beijing safari,
Prezident Donald Trump Beijing'e oyun tamaşa kılgılı barmaydı. Bu sefer hücum karakterlik diplomatiyadır. Vatandaş bu kıtım bu sefer hücum karakterlik diplomatiyadır. Sade işi yok. Sade mavzusu yok. Sade mahkemesi yok. Sade ticaret ile işimiz yok. Şunak mı vatandaş? Ahırda körümüz tahlil kılaylar. Bu kıtım karakterlik, hücum karakterlik diplomatiyadır. Bu kıtım Beijing'i biriş. Amerika'nın tayligi intayin enek. Beijing vədisini icra qilishi lazım. Lekin Beijing bir neçe parça mal zakas qilish bilanla Amerika'nın bexatarlik ve qimmat qarash jihatda yo'l qo'yishni herkes o'ylamaslığı lazım. Boyun aeroplanı setip alaman, dadır fırçak setip alaman, deyiş arkalıkla bugünkü kunde Amerika'nın qimmat qarashlarını yol qo'yishiga, shundaqla Amerikaning mal zakas qilish bilan Amerikaning o'zining niyatida yenishini ve Jungo'nun niyatida yondirishni Beijing herkes o'ylamaslik lazım. Endi ikkinchi mavzuga qarab turib, ham o'sha to'liqlaydigan anglashasiz. Beijing xotirjam bo'lolmadi. Aqsaray prezident Donald Trump bilan rais Xi Jinping suhbatini bir tarafga qayirib qo'ydi. Mavzuli xabar 3-oyning 11-kuni Fanvitor betida e'lon qilindi. Xabar bundoq boshlandi. Prezident Donald Trump bilan Jungo rais Xi Jinping o'sha oyning oxirida uchrashishni planladi. New York vaqt gazeti 3-oyning 11-kuni Amerika 3-oyning 11-kuni Amerika ve Amerika korxonachileri suhbat etdi. Amerika ve Jungo'nun ziyolileri yoki Jungo olimlari bilan Amerika korxonachileri ochgan suhbat to'g'risidagi xabarlarni naql keltirib, bunda xabar qildi. Jungo taraf amaldorlari Aqsarayning hozirgacha yuqori darajaliklar suhbatida qaysi mavzularni so'zlashadiganligi ve qandaq konkret kelishim imzolaydiganligi to'g'risida bir nima demaganligi uchun xotirjam bo'lolmadi yoki xotirjamsizlik his qildi. Buning ma'nosi nima vatandoshlar? Prezident Donald Trump Beijingga bordi. So'zlashadigan masala nima? Hozirgacha Aqsaray buni o'ttirib qo'ygan emas. Mavzu nima? Hozirgacha Aqsaray buni o'ttirib qo'ygan emas. Boshdagi xabarda biz ko'rdik. Nima dedi? Bu qatim prezident Donald Trump Beijingga tomosha qilg'ili bo'lmaydi. Hujum xarakterli diplomatiya. Ikkinchisi, bu qatim prezident Donald Trump Beijingni ziyorat qilganda so'zlashadigan mavzular deganda o savdo sotiq mavzusi emas. Dadir purchaq mavzusi emas demak, savdo tijorat mavzusi emas. Unda qolsa nima? Hozir buni Xitoylar o'zi qo'yayotgan, olimlar o'zi qo'yayotgan savol, biz mi qo'yamiz, siz mi qo'yasiz? Beijingga boradi prezident Donald Trump Jungo hukumati bilan zodi nima to'g'rida so'zlashadi? Baştaki bir cümle esingizde bo'lsin. Diplomatik hücum karakterlik diplomatiya yoki hücum karakterlik diplomatiyadir. Esingizde bo'lsin vatandaş. Prezident Donald Trump 3-oyning 31-kunidan 4-oyning 2-kunigacha Beijingni ziyorat qildi. New York vaqt gazeti xabar qilib, mundaq ko'rsatdi. Jungo olimlarining bildirishicha, Jungo amaldorlari Aqsarayning hozirgacha prezident Donald Trump Beijingda o'tkaziladigan suhbat mavzusini yana hozirgacha eg'izga olmaganlikdan, hatto ikki taraf imzolaydigan kelishimni eg'izga olmaganlikdan
Çünkü taraf hatırcam bola almadı. Amerika şirketçilerinin dahilleri mundaq aşkarıldı. Hazırgacha Cungo'ga ziyaretke bilip berişke teklif kılınmadık. Amerika şirketçileri, Saudigar'da cemiyetinin başlıkları, dahilleri hazırgacha bizni Aksaray ziyaretke bilip berişke teklif kılmadı. Yaki bizning ziyoratga billaga berishimiz to'g'risida gap qilmadi. Tushundingizmi? Bu qatimqi Beijing safari Prezident Donald Trumpning. Bu qatimqi Beijingda o'tkaziladigan suhbat Prezident Donald Trumpning. Hargiz savdo tijorat suhbati emas. Undaqda nima vatandosh? Taklif qilinmadi. O'tgan yili Jungo olimlari ziyorat umiki bilan billa Amerikaga ziyoratga kelib, gayri resmi muhokamaga qatnashgan Jungo Fudan Universiteti Xalqaro Masalalar Tadqiqot institutining boshlig'i Hoshimpo mundaq ko'rsatdi. Bundaq ziyorat odatda bir qancha oy burun planlanadi, turib qo'yiladi, lekin bu qatim pek kechikib qoldi. Hech qanday ilgirlash ko'rilmadi. Hoshimpo mundaq ko'rsatdi. Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Donald Trumpning Jungoni ziyorat qilish nishoni zodi nima? Vatandosh Jungolik qo'yayotdi savolni. Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Donald Trumpning Jungoni ziyorat qilish nishoni zodi nima? Jumladan qaysi savdo ishlari bo'yicha kelishim imzolaydi? Ziyoratga kelib, zodi nima qilishni o'ylaydi? Bu junguliqlar qo'yayotgan savol. Xabarda mundaq ko'rsatildi. Amerika Qo'shma Shtatlari Moliya ministri Bensent mundaq dedi. Bu qatim Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Donald Trumpning ummak tashkillab ziyoratga berishini tasavvur qilish qiyin. Demek savdogarlar cemiyeti, savdogar korxonachilar vakili degandek, ularning ummak tashkillab Beijingga ziyoratga berishini tasavvur qilish qiyin deydi Amerika savdo ministri Bensent. Bu Moliya ministri Bensent. Hozirgacha shirkatchilarga taklif avatilmadi. Anlaşıla qaraganda prezident Donald Trump hukumati shirkatchilar boshliqlarini ziyoratga birga berish to'g'risida qaror e'lon qilmadi. O tugudi vatandoshlar, endi tahlilimizni boshlaylik sizlar bilan. So'q. Tahlilimizni boshlaylik. Aslında boshqacha nihoyatda havas bilan, zoq havas bilan tahlil qiladigan ko'rinmas sharoitimni muzlab ketdim mushtirqa vatandosh kechiring. Hozir biz egib oldik. 31 kundan 4 kunigacha Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Donald Trump Beijingni ziyorat qildi. Xi Jinping bilan ko'rishdi. Yuqorqi leksiyalardan ko'rib o'tdinglarki, bu qatimki suhbatda savdo tijorat masalasi mavjud emas. Diplomatiya tarixida ajoyib bir ish. Bu qatim Beijing bilan elib borgan yuqori darajadagi suhbatda savdo tijorat masalasi to'g'risida ishlashimiz. Undaqda Tayvan to'g'risida so'zlanadi. Diqqat qiling. O'tgan yili 2025-yili 10-oyning 29 kuni Yaponiya Tokioni ziyorat qilib Koreyaga ketayotgan prezident Donald Trump aeroplanda 10-oyning 29 kuni aeroplanda shunday dedi. Tayvan degan Tayvan, Jungo degan Jungo. Shuningdek, maslaga so'zlagan so'z leksiyalarda vatandosh prezident Donald Trumpning Tayvan to'g'risida bir og'iz gap qilganligini men sizlarga so'zlamadim, men bir xabarda ko'rmadim vatandosh. O'zim uchrab turgan xabarda ko'rmadim vatandosh. Demak, bu qatim Beijingda Tayvan masalasi degan masala mavjud emas. Undaqda nima to'g'rida suhbatlashadi vatandosh? O'ylangan nima to'g'rida suhbatlashadi? Siz bilan biz bu yerda buni bir o'ylanib boqamiz. Faktlarni o'ylanib boqamiz, lekin hukm qila olmaymiz. Chunki hukm qilishga asosimiz yo'q vatandoshlar.
Ben sizge ta'kidlep kelyapatman, 2 qatımlyk alyaska söhbeti. Birincisi 2021 yıl 3. ayının 18. günü alyas söhbeti. Şu vaxtki Devlet İşler Katibi Antony Blinken söhbet meydanında hem muhbirlarını kütübe alganda hem Uyguristan Cungo'nun içki işemesi herkes. Tibet, Tayvan Cungo'nun içki işemesi herkes. Tegidir. İkinci qatımlyk alyask söhbeti 2025 yılı 8. ayının 20. günü. Bu yerda diplomatiya sahasida bundaq ağır ibarlı oturgu çıkmadı. Lekin Alyaska söhbeti 8. ayının 15. günü vatandaş 20 gün ama 20. gün emas ama 15. günü. 8. ayının 15. günü ikinci qatımlyk Alyaska söhbeti. Xoş, şundan keyin yüz bergen işler. Cunguga alaqadar, xalqaro vaziyatga alaqadar yüz bergen işler. Cungo Merkezi Komitet Vekiller Ümiki. Reis Xi Jinping yetekçiligide 8. ayının 20. günü Lhasa Tibet'e yetip geldi. 8. ayının 15. günü Alyaska söhbeti ahırlaştı. 5 günden keyin Xi Jinping 8. ayının 20. günü Tibet'e Lhasa'ya yetip geldi. Vatandaş, Tibet her bir rayonun kumandanı, Tibet her bir rayonun siyasi komissarı her xil faaliyet ve sorunlara teklif kılınmadı. Katnaştırılmadı. Vekiller ümmigi intayın yukur dercilik idi. Şundak değildi ki çünkü Kompartiyası hakimiyet 5. kiliptaki hazırlıkça Tibet'ki bu derecede yukur dercilik vekiller ümmigi evet mi gen idi. Dedi ve şundaklı yani şu derecede 10. ayın 8. ayın 9. ayının 23. günü Reis Xi Jinping yani şu ümmek vekiller ümmigini başlayıp mustamlik Uyguristan'da Şinjan'da peyda bol. Şinjan Harbi Rayon'un kumandanı, Şinjan Harbi Rayon'un siyasi komisarı söhbetke murasımga katnaştırılmadı. Vatandaş, ularning ya cinayeti yok, ya hıyaneti yok. Katnaştırılmadı. Ben şu çağda sizge esiniz var vatandaş, 9. ayının 26. günü 2025 yılı Muşu ziyaretler tamamlanğandan keyin 26. günü de 25. günü Ürümçi'de ahırlaştılarının ziyareti. Geldik keyin dedim çünkü Kompartiyası siyasi partiya, Xitayning siyasi partiyasının Tibet'teki ve Uyguristan'daki harbiy işgaliyet devri ahırlaştı. Yana qaytib bileyle vatandaşım 2024 yılı 2. ayının 9. günü de Amerika Qo'shma Shtatlar Davlat Majlisi Avam Palatasi bir qonun loyiha ma'qullab, Tibetlarning o'z taqdirini o'zi belgilash huquqini xalqaro jamiyat tartib oldi dedi. 2025 yılı 4. ayının 8. günü yani Amerika Qo'shma Shtatlar Davlat Majlisi Avam Palatasi shunday qonun loyiha ma'qulladi. Uygurlar öz takdirini özü belgilashga huquqli millatdir. Biroq bu qonun loyihaga Prezident Donald Trump da imzo qo'ymadi. Tibetning qonun loyihasiga shu vaqtga Prezident Joe Biden imzo qo'ydi. Mush ishlar o'tib ketdi. Vatandaş hammasi bizden beşimizden sizden beşinizden o'tdi. Yani sizga aloqador qonun loyihalar, Uyg'ur aloqador qonun loyihalar. İşler muşundak öttü, muşu tariqidi öttü. Endi bu qatim kelayli 4. ayının 2. günügacha, 3. ayının 31. günüdün Amerika Qo'shma Shtatlarning prezidenti Donald Trump Beijingni ziyorat qiladigan soda munosabatlar emas, ticari ishlar emas. Bu to'g'ri ne kelishim, ne suhbat, yo'q. Faqat birga va'dani ijro qilsangdan bo'ldi. Cüngülükten kütüdüğünümüz, saklap duruyotganımız şu. 2. qatim bir soda, poda deydiğen gep yok. Ben başta ettim, Tayvan meselesine, hele kadar cahilde, hele kadar münasebette, hatta Tayvan meselesi doğrusuna
Suriye kitip ifade bildirgen Prezident Donald Trump 10. ayının 29. günü 2025 yıl. Hazırgıçı boğan aralıkta 3 ay içinde Tayvan'ga 2 qatımdak nayt zor dollarlık harbiy kural yaraksa tipadi. Onu koyturaylı. Şuna Tayvan meselesi mi bu qatımki söhbeti mesele emas. Soda ticaret mi bu qatımki söhbeti mesele emas. Undaqta bu qatım Prezident Donald Trump Xi Jinping'e diplomatiya karakterlik hücumdur. Yani bu qatım Prezident Donald Trump'ın Beijing'e ziyaret qilishi diplomatik karakterlik hücumdur. Degeniga asoslanganda bu qatım Prezident Donald Trump Reis Xi Jinping bilan ko'rishganda qaysi mavzular o'tirib qo'yishi mumkin? Hech kim faraz qilinmadi. Hatto New York Times, New York vaqt faraz qilinmadi. Yuqorqi maqol yozgan kishilar faraz qilinmadi. Buni faraz qilgan hech qanday odam chiqmadi vatandash. Mumkin emas. Faraz bilan bir nima deyish mumkin emas. Bu Oqsaroyning siyosatidir. Bu Prezident Donald Trump'ning siyosatidir. Demak, bu yerdagi bu ishdan mushu maqola ishki maqoladan vatandaşım mening yuragimni titrashga boshladi vatandaş. Rostdan desam, har bir jumlani o'qiganda mening yuragimni titrashga boshladi vatandaş. Bu qatimki suhbat, Beijing suhbati sadaqanda suhbat. Hozir mening yuragim titrashga boshladi dedim. Endi nima deymiz? Bir hayajon shaklidagi titrashdanlar Xitoyniki o'xshamaydi. Xitoy xotirjam bo'la olmayotdi degan so'z o'xshamaydi-ku. Meni bir hayajon, nima keldi bu hayajon aytib bermayman. Şu hayajon şekildeki bir titrash. Hozir bu ishkilikcha mana shunday. Yani sizlarga buni texmi cho'nqirlab, texmi keng ozodi so'zlaydigan edim. Hozir butun vujudimni sovuq titrakmashib ketganlar vatandoshlar. Yana bir keldi bunda xabarlar. Bugun suhbatimiz shunchalik. Allah aman qilsin minglarni vatandoshlar.